Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, texnik ishqibozlari, sog'masizlar, salomamisizlar. Aka, mers chiqarmayapsiz. Aka, mersdan ko'rsatib ko'raylik deganlar bo'lsa, mana qiziqinglar. Tayyor bor ekan, aka, bu oddiy emas bu. Bu baquvvatdan o'rtoqlar bir qiziqqa bir xarid qilib olasizlar. Aka, aytadilar, 5 tonnagacha yuk olaveradi deb ma'lumot berganlar. Xo'p, mers bartoy ma'lumotlarni yetkazib olamiz, vaqtdan qolmaylik. Mers bartoy, aka 89-yil deyaptilar. 602 motori 5 ta poroshnali deb ma'lumot berganlar. Rasxodi yo'q aka motor desam, aka rasxodi yo'q. Eng qizig'i bu aka 52 gaz 52 ramasiga terilgan butun ramasi ham terilgan mashina aka dedilar. Keyin bo'rta uzunligi qanaqa dedilaring? Qanaqa uzunligi qanaqa desam, tentli qilib chiroyli qilib mana ko'ringlar, aslida 4.20 uzunligi aka, eniga 2.5 metr. Deb ma'lumot berganlar 9.20 ga 2.5 gaz balonidan so'rasam 80tadan 2ta temir gaz balon. Texpasportga GBA urilganmi? Aka bor, hamma yo'g'i bo'lgan aka GBA'lar bor deyaptilar. Keyin aka yurib turgan mashina xullas dedilar. Salga zavod bo'ladi deb ma'lumot berdilar. Keyin salonlari ham mana aka salonlari yaxshi mana rasmlarda bor saloni ham chiroyli akkuratni olib turibdi o'rtoqlar. Dokumentda muammo yo'q aka. Puliga aka 9000 kelishtirib beraman. Telefon qilish o'rsin aka chiroyli qilib infotish kerak deyapti. Telefon dangal olmadiganga tushib beraman aka. Telefon qilish o'rsin deb ma'lumot berganlar. Video past telefon raqamini o'rtoqlar. Keyincha variant qilib berasizmi desam, yo'q, variant emas, Labo, yangi Labo yoki Damas'ga barter qilib o'ramiz. Kelishaveramiz aka deyaptilar. Barterga o'sha yangiroq Damas, Labo'lar bo'lsa ham kelishtirib beraman deb ma'lumot berganlar. 5 tonnagacha nima yuk to'laveradi aka. Xudo xolasa baquvvat mana deb ma'lumot berganlar. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida turibdi ekan. Mers mana bartoy. Keyin balonlarini so'radim. Aka 6tasi ham deyarli yangi, yaqinda qo'yilgan shekilli 6tasi moshni deyarli yangi balonlar. Xudo xolasa o'rtalar rasxod qilmaysizlar. Ko'ringlar mana moshinani ham, mana yukni xudo xolasa olaveradi. Maza qilib mana sezonlar kelyapti endi. Ovozlaringlar bahordan qurilish sezonlar boshlanadi, uni yukda mana masal kirani qilaverasiz, xudo xolasa 9000 kelishtirib beraman aka deb ma'lumot berganlar. Chiroyli qilib terilgan ekan, dokumentda muammo yo'q deb ma'lumot berganlar. Uyog'ini telefonda kelishaverasizlar, kamchiligi bo'lsa so'rab olaverasizlar ma'lumotini. Shu videoning past telefon raqamlari. Agar sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashinalar bo'lsa, texnikalar bo'lsa, tepadagi raqamga menga murojaat qilinglar. Ko'pchilik sotyapti, ko'pchilik ishini bitiryapti o'rtoqlar. Chiqarib beramiz YouTube'ga xudo xolasa. Hop, yana nima deyish mumkin? Mers qidirganlarga buni yuborib qo'yasiz o'rtoqlar. Mana telefonni qilib ovolinglar, sotilib ketmasidan mana Mers bartoy sotiladi. Shu menga ruxsat berasizlar. Ko'rishguncha.